Nimani ko'ryapsiz? Farishtani. Istanbul ekomarkazimizga 8 yillik birlamchi bepushtlik bilan bemorimiz ularga Xivadan murojaat qilib keluvdilar. Tekshirib ko'rganimizda tuxumdon zaxirasini juda ham pasayganligini ko'rdik. 2 marta, 3 marta PRP amaliyotlarini qilib bemorimizni birinchi eko qilganimizda ilk urinishda homiladorlikka erishgan edik. Bugun esa ushbu homiladorlikni sizlar bilan birgalikda yurakchasini eshitib ko'ramiz. Demak, mana bachadon ichida mana homila xaltachasini ichida mana homilani o'zini ko'rib turibmiz. Bu nima ekan? Yurakchasi uryapti. Alloh mahkamidan bersin. Hozir birgalikda siz bilan buni eshitib ko'ramiz. Mana yaxshi uryapti. Alloh mahkamidan bersin. Eson-omon qo'lingizga olish nasib etsin. Hurmatli obunachilar, Istanbul ekomarkazimizga mana shunaqangi demak mo'jizalar sodir bo'lib turadi tez. Agar sizda shunaqa mo'jizani xohlasangiz, albatta bizlarga murojaat qilib keling va ilk urinishda shunaqangi go'zal natijalarni qo'lga kiriting. Hammasi albatta Allohdan, lekin bizlar va sizlar buni sababini qilishimiz kerak. Salomat bo'linglar.